Assalamu alaykum va rahmatulloh. Alhamdulillah. Robbimizga hamd sanolar bo'lsin va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Aziz musulmon birodarlarim, bugungi meni gapiradigan gapim inshaalloh katta foyda bo'ladi sizlarga. Bugungi meni mavzuim bu bizni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam vasiyat qilib ketgan hadislardan. Bundan 1400 yil oldin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning davrlarida buni arab tilida aytadiki, siqo, ya'ni qo'ylarni va echkilarni va mollarni yo tuyalarni shu terlaridan shunaqa narsa yasashganki, o'shani ichida suv, sut, qatiq va yeydigan narsalarni saqlashgan. Va bir kun payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bir joyda ko'rib qolarlarki, o'shan siqoni ichida ochiq qolganini ko'rib qoladilar va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bir qamish bilan bir ustini berkitib qo'yadilar. Va o'sha yerda sahobalarga buyuradilarki, mana shunaqa narsalarni ustini baylab qo'yinglar yoki berkitib qo'yinglar deb. Suvmi, sutmi, qatiqmi, yeydigan narsami ustini berkitib qo'yishdi bizga vasiyat qilib ketganlar. Va shunda savol tug'iladi. Nima uchun bizga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shuni vasiyat qildilar va nima uchun berkitdilar? Hadislarda aytadilarki, bir yilda bir marta kechasi, bir yilda bir marta kechasi shunday kasallik tushadiganlarki, vabo kasalligi. Endi buni zamonaviy aytsa, infeksionniy kasal. U odamni o'ldiradi. O'shaning uchun shuni oldini olishlik uchun payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizga berkitishlikka vasiyat qiladilar. Va agarki mevalarmi, ovqatmi, yeydigan narsami, nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'shani sunnatdan berkitib qo'yish kerak. Jinlar, shaytonlar va biz bilmagan hasharotlar kiradi, ana shundan kasallik paydo bo'ladi. Va sizlar yaxshi bilasizlar jinlarni va shaytonlarni bizga qanday zarar yetkazishini. O'shaning uchun sunnatdan oshxonalarda o'zlaring bilasizlar. Tuzmi, ko'p joylarda ochiq qoladi, ustini berkitib qo'yinglar. Hattoki yeydigan qanday bo'lsa-da, bismillah deb mana shunaqa berkitib qo'ysak, zarar bo'lmaydi. Hattoki mevalarni ham ustiga bismillah deb mana shunaqa berkitib qo'ysak, bu kechasi inshaalloh bizga zarar yetkazilmaydi. Hattoki ko'p qishloqlarda, paqirlarda, suvlarda odamlar suv tashiydi. Suvlar ochiq qoladi. Flaglar va yoz paytida ko'p joylarda bonkalarda suvlarni yo choylarni yaxlatib qo'yadi, lekin usti ochiq qoladi. Harakat qilarki ustilarini berkitgani. Va hattoki sabzavotlarni ham bunga hamma narsa kiradi. Shuni Alloh uchun sizlarga qildim va bilmaganlarga Alloh uchun tarqatinglar. Inshaalloh sizlar katta ajr olasizlar. Videolarim davomli bo'lsin. Hammalaringni hurmat qilaman. Va hattoki mana shuni men o'ylab topganim yo'qman. Buni 1400 yil oldin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shu hadislarni aytib ketganlar. Biz Allohga iymon keltirdikmi? Alhamdulillah. Payg'ambarlarga iymon keltirdikmi va kitoblarga va farishtalarga va o'limga va tirilishga iymon keltirdikmi va hattoki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni aytib ketgan vasiyat hadislarga biz ishonishimiz kerak. Alhamdulillah, buni bironta zarari yo'q. Buni men o'ylab topganim yo'qman. Bu Allohning rasuli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytib ketganlar. Videolarim davomli bo'lsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li
assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.